hozirgi kunda respublikamizda karam mahsulotini eksportda juda ham katta ulkan hajmlarga ortib bormoqda. Karam mahsuloti hozir O'zbekistonda oladigan bo'lsak, asosiy ekinlarni, ya'ni 6 ta ekinni qatorida kiradi. 4 muddatda yetishtirishimiz mumkin. Ya'ni birinchi muddatimiz bu plyonka ostida yetishtirish. Ya'ni oladigan bo'lsak, fevral oxiri karam ko'chatlarini ochiq dalaga ekib va ustidan plyonka bekitib, maqsad yetishtirishimiz mumkin bo'ladigan muddat hisoblanadi. Va ikkinchi muddatimiz bu o'rtaki muddat deb aytiladi. Ya'ni asosiy ushbu muddatda issiqqa chidamli, karam boshi yorilib ketmaydigan navlar asosida yetishtirishimiz mumkin. Va keyingi muddatimiz bu takroriy ekin, ya'ni oladigan bo'lsa, erta sabzavotlardan so'ng yoki oladigan bo'lsak, boshoqli donli ekinlardan so'ng ekiladigan karam muddati hisoblanadi. Ya'ni takroriy ekin muddati deb aytiladi. Asosiy takroriy ekin ekish muddatida iyunning 20-chi chislosigacha ekishimizni tavsiya qilamiz. Ya'ni keyingi jarayonda ushbu o'simliklarning o'suv jarayoni, ya'ni salqin davrga, ya'ni kuz davriga to'g'ri kelib, bizga yetarli kerak bo'ladigan mahsulotimizni olishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda va hozirgi kunda eng dolzarb masalalardan bittasi bu oladigan bo'lsak, 90 bosdi, ya'ni oladigan bo'lsak, kech kuzgi ekin hisoblanadi. Bu asosan hozirgi kunda respublikamizda Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlarida keng tatbiq qilinmoqda. Bu tatbiq qilingan jarayonda asosiy karam ko'chatlarimiz oktyabr oxirida ekilib va erta bahorda, ya'ni eng vaqtli hosil olish imkoniyati yaratilyapti. Shu bilan bir qatorda hozirgi kunda dorzab masalalardan yana bittasi ekish sxemasi hisoblanadi. Ya'ni 1 gektarga qancha o'simlik joylashtirsak, maqbul hosildorlikni olishimiz mumkinligi imkoniyatlaridan kelib chiqqan holatda asosiy ekin sifatida, ya'ni erta bahorda ekadigan bo'lsak, karam ko'chatlarimizni 70 ga 25 30 santimetr oralig'ida ekishimiz mumkin bo'ladi. Kechki navlarimizni ko'proq biza karam boshlari yirik bo'lganligi munosabatini oladigan bo'lsak, 70 ga 30, 40 va 50 santimetr oralig'ida ekishni tavsiya qilamiz. Karam mahsulotini yetishtirishimizda qanday agrotexnik tadbirlar amalga oshiriladi degan masala turibdi. Ya'ni oladigan bo'lsak, bu masalan birinchisi ko'chat ekilgandan so'ng asosiy tadbirlardan bittasi bu karamni chopiq qilish, ya'ni birinchi chopiq deb aytiladi. Bunda o'simliklar yosh bo'lganligi munosabati bilan ya'ni ketmon chopiq asosida amalga oshiriladi va keyingi jarayon bu kultivatsiya qilish jarayoni. Ya'ni kultivatsiya qilish jarayonida asosiy yosh bo'lganligi uchun o'simliklarni oralig'ida 15 santimetr oralig'ida, ya'ni chuqurligi 10-12 santimetr chuqurlikda kultivatsiya qilinadi. Va keyingi tadbirlardan yana bittasi ikkinchi va uchinchi chopiq hamda kultivatsiya. Shu bilan oziqlantirish jarayoni, ya'ni oziqlantirish jarayonida asosiy oziqlantirish bu o'simlikka o'sib rivojlanishi uchun zarur bo'ladigan mineral o'g'itlarni berish. Karam mahsulotini yetishtirishimizda nafaqat makro o'g'itlar, ya'ni oladigan bo'lsak, fosfor, kaliy, azotli o'g'itlar, balki mikro o'g'itlarni ham tavsiya qilamiz. Ya'ni oladigan bo'lsak, temir, rux, oladigan bo'lsak, kobalt, bor kabi mikro elementli o'g'itlar bilan oziqlantirish tavsiya qilamiz. Ya'ni buning sababi nimada? O'simlik o'sish jarayonida sog'lom hamda oladigan bo'lsak, kasalliklarga chidamlilik holatini oshirib boradi. Sabzavotchilik va kartoshkachilik ilmiy tekshirish institutida 3 yil davomida oqbosh karamning eng ertangi navlarini tanlash bo'yicha ishlar o'tkazilmoqda. Ushbu ilmiy ishlarning asosiy maqsadi O'zbekiston sharoitida, Toshkent viloyati sharoitida oqbosh karam namunalarining vaqtinchalik plyonka ostida eng ertangi istiqbolli navlarini tanlashdan iborat. Biz ushbu navlarni tanlashda muhimi ularning erta pisharligiga hamda bizda bahorning injiq kelishi munosabati bilan havoning birdaniga sovuq tushishi hamda isib ketishiga qarshi turib bera oladigan karam navlarini tanlamoqdamiz. Bulardan bizga Ranini 41 F1 navi urug'larning eng tezroq unuvchanligi hamda eng erta pisharligi hamda sovuqqa chidamli hamda boshining tezda yorilib ketmasligi bilan
ajralib turdi. Ushbu navlarning yana bir muhim ahamiyati bark yaproqlarining yupqaligi bilan hamda karam boshlarining o'rtacha 1 kilodan 1,5 kilogacha, 1 kilo 800 grammgacha olishimiz mumkin hosilni. Yana bir navimiz Sannong F1 navi bo'lib, u ham o'zining erta pisharligi bilan ajralib turdi. U ham karam boshlarining yorilmasligi bilan, yaproqlarining yupqaligi, mazasining suvli, shiraligi bilan ajralib turdi. Yana bir navlarimiz bor, ular xuddi shu xususiyatlarga ega, lekin ular erta pishar bo'lganligi bilan karam boshlari birdaniga yorilib, ular yaxshi hosil bermadi. Biz shu xususiyatlarni inobatga olib, shu 3ta Grigorian F1 nazorat navimiz hamda Sannong F1 hamda Ranini 41 F1 navlarini tanlab oldik. Biz ularni kimyoviy laboratoriyalarda tahlil qilganda ham quruq moddasi hamda askarbin kislotasi boshqa navlarga nisbatan yuqoriligini ko'rdik. Hozirda ushbu navlar bo'yicha ekish sxemalari hamda o'g'itlash me'yorlari bo'yicha ham tajribalar olib borilmoqda.